Mana kvartiramizga keldik. Xudo xohlasa, bu yerda remont ishlarimiz davom etyapti. Santexnik ishlaridan qutulib oldik. Bu yerda перегородка ni buzib tashladik. Черновой стяжка ni to'g'irlab, tekislab oldik, xudo xohlasa. Mayaklar qo'yyapmiz. Profi gips, пластиковый спецбренд. Rahmat. Xudo xohlasa, mana kabellar сразу o'tkazilyapti. Kabellar специально mana bunaqa gofrada. Ahamiyat berishlar mumkin. Formasini qaytaradigan. Mana yerda ham buni bossa, ertaga hali qurilish bitguncha chochilib ketmaydigan gofradanda. Xudo xohlasa, mayaklar qo'yildi mana. Davom etyapmiz. Xudo xohlasa, mana balkon ham bu yerga urib tashlab tekislaymiz, xudo xohlasa, yopiladi. Hozir bu yog'i уже zo'r bo'ladi. Santexnik отдельно to'xtatamiz. Har bitta joyga точка, точка, точка lar tashaldi. Bityapti. Brend, milliy brend Vero. Xudo xohlasa, bu yerda ham zo'r bo'ladi.